Azla mana osh qovoq bizda kichkinasi deb qo'yadi. Bu qovoq. Ben azla buni 10 so'mdan oldim shtugini. Shu videomizni oxirigacha ko'ringlar. Men sizlarga buni qanaqa tayyorlaganimizni buni tushuntirib o'taman. Retseptlar azla oddiy farsh, sir, pomidor, farsh. Bo'ldi azlar. Azlar, men sizlarga yangi kanalni eslatib o'taman. Videoni ko'rib o'tganlardan keyin Happisan deb kanal bor. Kirib ko'ringlar. Men atini yozib qo'yaman azlar. Obuna bo'linglar. Kanalda azlar yangi retseptlar bor, yangi taomlar bor. Albatta kirib bu kanalda ham qo'llab-quvvatlaramiz degan unutmang. Qani sizlar tayyor bo'lsanglar videomizni boshladik. Assalomu alaykum azizlar, kanalimga yana bir bor xush kelibsizlar. Azizlar, men sizlarga bugun juda ham ajoyib bo'ladigan duxovkada oddiy farshdan mana bu farshni qanaqa tayyorlading desanglar azizlar, shu videomizni oxirigacha ko'ringlar. Farsh tayyorlagan videomiz chiqadi. Oddiy shashlikni farshi bu. Pomidor, ozgina sir, oshqovoq, qovoq azizlar, bizda oshqovoqni kichkinasi deb qo'yadi buni. Buni azlar bir shtugini 8 so'mdan oldim. 20 so'mgacha bo'ladi ekan. 20 rublgacha azlar. 40 rubl bilan bir xil pachti. Mana hozir men sizlarga qanaqa qilib buni juda ham chiroyli, zo'r qilib, mazali qilib, dasturxonda bezagi bo'ladigan qilib pishirib ko'rsatib o'taman. Qani sizlar tayyor bo'lsanglar men boshladim. Buni azlar oshqovog'imizni ichini birinchi tozalab olamiz. Mayadan tekis qilib kesamiz. Mana azizlar, bunun ichida urug' bor. Urug'ini to'kamiz, polni ichini tozalab olamiz. Bular hozir yangi pishgan, vitaminga juda ham boy bo'ladi azizlar. Buni tayyorlab yeb ko'rishlar tavsiya qilaman. Mana ichini yaxshi qilib, mana qilib qirib tozalab olamiz. Qopqog'i ham so'zsiz kerak bo'ladi buni. Qopqog'ini ham tekis kesib shunday qilib olib qo'yib turamiz bir tekiga. Xuddi shunaqa qilib ichlarini top toza qilib olamiz. Ichida umuman urug'ini qoldirmasdan qirib, polni ichini yuqa qilib olamiz. Yana keyin yana sizlar bilan ko'rishamiz. Mana azizlar, men tayyor qilib oldim. Qovoqlarimiz ichi pus soy hammasi. Endi buni ichini to'ldiramiz. Qanaqa to'ldiramiz? Ko'rib turinglar. Pomidorimizni to'lg'aymiz. Pomidorimizni 4 ga bo'lib olamiz. Mana azizlar, bizga pomidorimizni yarimi yetadi. Yetmasa ham to'lg'aymiz 5 donaga bizga. Sirimizni ham eng mayda to'rkamizda, kichkinagina to'rkamizdan o'tkazib olamiz. Mana sirimiz ham yetadi. Yetmasa yana qiramiz azizlar. Mana azizlar, bizga shu masalliq yetadi. Ketadi ham azizlar. Qaranglar, sirimiz bo'lmasa ham bo'laveradi. Bo'lsa yana ham chiroyli chiqadi, maza ham beradi bu sir. Endi qanday qilamiz? Qanday joylaymiz buni qovoqni ichiga? Mana men sizlarga shunisini olib ko'rsataman hozir. Bitta qovog'imiz ichiga farsh solamiz mana. Azizlar qaranglar e'tibor berib turinglar farsh solib o'rtasini ochib yalarini pon nemani azizlar mana qilib o'rtasi choy qoldiryapman mana tagida ham bor chekalarida ham ponli farsh bo'lyapti qattiq qattiq ezib olinglar azizlar bu sizlarni
Qovog'iga yapishib ham qolmaydi, qoshig'iga ham yapishmaydi. Mana solganinglardan keyin qo'linglar bilan sizlar bir sira buni polni taylarga bir xilda qilib uje aylantirib solganinglardan keyin razmer chiqib qoladi sizlar. Mana ichiga kamida sizlar 70-80 gram farsh kirdi. Bunu atrofiga yog' surkamadim. Sabab sizlar buni ichida go'shimiz ichida yog'i bilan chiqarilgan. Mana tayyor. Buni ichiga sizlar qaranglar, pomidor solamiz. Bir dona pomidor solganimizdan keyin ukrop solamiz. Ukrop solganimizdan keyin sir solamiz mana. Mana hamma o'di ichini zich qildi yazlar, to'ldir bo'ldi. Mana mo chekalardan chiqqanlari bilan. Yaxshi chiqmay qolsa ichidan azlar, mana mo'g'imlarni yopib ko'rasizlar buni. Mana azlar, mana mo'g'imlar ham yopishib qoldi ko'rganingizlardek. Men sizlarga hozir yana bitta ko'rsatib o'taman. Ko'rganingizlardek. Men azlar buni qo'limda qilib ko'rsataman. Qoshiqda emas, qo'lda qilsanglar udobniy bo'ladi. Men sizlarga akkuratniy bo'lsin deb qoshiqda qilganimda birinchisini, ikkinchisini mana qo'lda qilsanglar ham bo'ladi. Qo'lda ham ko'rsatib o'taman. Qo'lda qilsanglar juda ham oson bo'ladi. Ba'zi bir kommentar yozadiganlar bor, ko'ynimni aynitib yubording, yo'q, shunaqa xullas azizlar. Buni hammasi o'zim oilam uchun tayyorlayapman. Qanday qilsam ham sizlarga yaxshi bo'lsin deb ko'proq qoshiqlarda tayyorlayman. Buni ko'p odamlar ko'ryapti deb. Mana azizlar qaranglar, uje tayyor. Qo'lda qilsanglar ham tez bo'ladi, ham ichi yaxshi yayiladi ichidagilar. Bir dona pomidor solamiz. Pomidorga ham tuz sepmaymiz, chunki mamonimiz go'shimiz eriganda o'zi tuzli bo'lib eriydi azizlar. Mana bir dona, 1.5 dona pomidor soldik. Pomidor so'q chiqqanini qaranglar, sir solamiz. Mana azizlar, ko'rganingizlardek, sirni ham zich qilib soldik, to'ldir ichi mana. Endi mana yopamiz. Mana ko'rganingizlardek, juda ham chiroyli bo'ladi bu pishgandan keyin. Qopqog'ini yopganingizdan keyin tushib ham ketmaydi. Xuddi shuna qilib pishiramiz. Men hammasini tayyorlab olib, sizlar bilan ko'rishamiz. Azizlar, tayyor, tayyorlab oldim. Qopqog'ini hozir ko'rganingizlardek, bu qaynaganda ochilib ketadi. Ochilmasligi uchun Falga o'raymiz. Xuddi shuna qilasizlar, falga o'rab olamiz. Mana azizlar, ko'rganingizlardek tayyor. Men duxobkamizni 180 gradusga yoqib qo'ygan edim. 10 minut bo'ldi azizlar. Endi buni 40 minut duxobkaga solamiz. 40 minutdan keyin qanaqa pishganini sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana azizlar qaranglar, uje tayyor pishdi bu. Biz 1 soat pishirdik. Ozgina to'kimiz pastroq edi. Endi sizlar bilan dasturxon qanaqa tortamiz ko'rasizlar hozir. Qaranglar azizlar, taylari ham juda chiroyli pishgan. Bu yumshab ketmaydi azizlar. Azizlar, buni xohlasanglar, bu dasturxonga qaranglar, juda ham chiroyli turadi. Oldiga bir dona qoshiq berasizlar. Xohlasanglar shunday olib yesanglar ham bo'ladi. Mana men sizlarga birinchi o'rtasini yorib ko'rsatib qo'yaman hozir.
Qareylar azizlar, juda ham chiroyli pishgan. Videomizni oxirigacha ko'rganingizlar uchun kattakon rahmat. Qareylar azizlar, xuddi shunaqa bo'ldi, tayyor bo'lishi, azizlar, dasturxon tortilishi. Ichlari manaqa. Xohlasanglar shuni tortinglar azizlar, xohlasanglar manaqa kesib tortinglar. Qareylar, sirlari ham juda chiroyli pishdi, go'shtlari ham juda chiroyli pishdi azizlar mana. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizlarga ehtiyot qilinglar. Men sizlarga videomiz boshida aytib o'tganimdek, opisaniyada sizga kirib ko'ringlar kanalda azizlar, yana yangi kanal ba'zida kirib obuna bo'lib, like bosinglar azizlar. Bizda yo'q retseptlar bor. Qani sizlar tayyor bo'lsanglar, keyingi videoda ko'rishguncha o'zingizlarga ehtiyot qilinglar.